Teshaboyev, Teshaboyevlarning quvonchli quvonchi ko'zining oq qorasi bo'lgan Abdurauf Shoh o'zining tirishqoqligi va harakatchanligi bilan san'at olamiga kirib kelgan. Ushbu xonanda haqida gapirar ekanmiz, so'zsiz tasanno degimiz keladi. Sizga ham yoqadi deb umid qilamiz. Navo rubrikasining bugungi mehmoni Abdurauf Shoh. Jalolobod oblasti. Sizoq rayonining Kirov qishlog'ida 1992-yili dunyoga jarangdor yig'isi bilan kirib kelgan Abdurauf Shoh endilikda yoqimli taronalari ila muxlislari ko'ngillari tomon yo'l olib kelmoqda. Ushbu harakatchan va iqtidorli yosh ijodkor bugungi navoning qahramoni. Bolalik chog'larida rosa to'polonchi bo'lgan bo'lsa ne ajab. Hozir qiziqib ko'ramiz. Nimalar bilan band bo'lgan ekan va birinchi marta necha yoshida kuylagan ekan? O'qishda 12 yoshimda boshlaganman, qiziq yurardim. Ustoz san'atkorga o'xshab, ustozlarning qo'shig'ini aytib yurardim. Deb turishga imkon qolmadi. Imkoniyati cheklanganiga qaramay ijod qilib, o'z harakati bilan studiya ochgan va eng ko'p dalda berguvchi, qo'llaguvchi inson bu o'zi. O'zini o'zi doim ruhlantirib, qo'rqib tushmaslikka harakat qilar ekan. Chin dildan niyat qilinsa, amalga oshishini eslatdi. Damda ko'pchilik san'atga o'zini jalb qilgan. Ya'ni qo'shiq kuylash moda deymizmi yoki biznes yoki bo'lmasa pul topishning oson yo'li deymizmi? Shunday bo'lib ketgan. Ayniqsa yoshlar. Abdurauf Shoh nima uchun ijodkorlikni tanladi? Javob, menimcha qoniqarli. Birinchi qo'shig'i 2012-yili to'y kechasi deb nomlangan. Keyin tanmadi. Armon 1, Armon 2 va Gulizorim qo'shiqlari yaralgan. Ushbu qo'shiqlar ketidan yutuqlarga, mukofotlarga erishib kelmoqda. 2009-yillar bo'lgan o'sha hujjatli film olganimizda YouTube bo'lgan. Tanmadi klipimiz ham YouTube bo'ldi. Qozog'istonda mehmonlar keldi. Xursand bo'ldim. Hayotda barchaning ham, hattoki san'atkorning o'zini ham havas qilgan, eng yoqtirgan xonandasi bo'ladi. Qahramonimizning kumiri kim ekan? Gayratbek Usmonov ochig'i menga ham juda yoqadi. Kelajakda ustozi kabi porloq, yonib o'chmaydigan ijodkorlardan bo'lishini tilab qolamiz. 2015-yilga rejalar. Ona haqida, yaratish haqida, dunyo haqida, ona hayot to'g'risida qo'shiq qilyapti. Xudo xolasa, kechgilarda 2015-yillari bo'ladi. Oldinga qo'yilgan rejalariga hamkasblari, yelkadoshlari bilan erishsin albatta. Abdurauf jonlik shoir Baxtiyor Fidoiyga va jallobodlik shoir Avazbek akaga, bastakorlar Nozim aka, o'shlik Abdurasul akalarga va doimo hamkorlikda bo'lgan Anvarlarga o'zining cheksiz minnatdorchiligini bildirib o'tdi. Barcha Abdurauf shoirning muxlislari uchun jonli ijro. Gundan yoshlar tikil jonon İglamay, ortada sargardon, ikkimiz hayron. Ko'zdan yoshlar to'kil chanon, İglamay, ortada sargardon, ikkimiz hayron. Sevgan yuragim endi, İglamay, siz menga armonsiz, men sizga armon. Sevgan yuragim endi, İglamay, siz menga armon. Intimatda maxsus eshittirish. Transit 161 yangiliklar.